O'zbekistonda ichki iste'mol bozoridagi narxlar bo'yicha yangi jamg'arma tashkil etiladi. Hukumat qarori bilan ijtimoiy ahamiyatga ega oziq-ovqat mahsulotlarini ichki iste'mol bozorida narx-navoni barqarorlashtirishga ko'maklashish jamg'armasi mablag'lari hisobiga xarid qilish tartibi to'g'risidagi nizom tasdiqlandi. Nizomga muvofiq, ichki iste'mol bozorida narx-navoni barqarorlashtirishga ko'maklashish jamg'armasi tashkil etiladi. Jamg'arma mablag'laridan ichki bozorda muhim turdagi ijtimoiy ahamiyatga ega oziq-ovqat mahsulotlari uchun narxlarning keskin oshib ketishini oldini olish maqsadida foydalaniladi. Buning uchun oziq-ovqat mahsulotlarini jamg'arma mablag'lari hisobiga xarid qiluvchi, tayyorlovchi, g'amlovchi, saqlovchi va sotuvchi tashkilotlar tashkil etiladi. Jamg'arma mablag'lari hisobidan xarid qilingan oziq-ovqat mahsulotlari belgilangan narxlarda maxsus savdo shoxobchalarida sotiladi.